Assalomu alaykum. Uzbloq YouTube kanali ishtirokchilari, bugun sizlarning e'tiboringizga Toshkent shahrining Shayxontohur tumanidagi Sebzor mavzesinde joylashgan, yo'lning yuzida joylashgan 9 qavatli domning 3-chi qavatida joylashgan 3 xonali xonadonni ko'rsatib o'tamiz. Xonadon juda ham chiroyli ta'mirlab qo'yilgan, yangi remontdan chiqqan, hali bu yerda yashashga ulgurishmagan. Demak, hozir biz 3-chi qavatda turibmiz. Xonadonga ko'tarilishda mana shunaqangi domning lifti mavjud. Mana shu lift orqali 3-chi etajga ko'tarilib kelamiz. Demak, xonadonga kelganimizda mana shunaqangi pishiq bo'lgan temir darvozalar o'rnatilgan ekan. Bularning hammasi yangi qilingan. Demak, podest qismiga ham e'tibor bering. Atroflari juda ham chiroyli qilib o'sha e'tibor berib qaratib qo'yilgan. Daje mana pol qismiga ham bu yerda kafel to'shab qo'yilgan ekan. Demak, 3-chi qavatdagi xonadonni bugun sizlarga ko'rsatmoqdamiz. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan xonadon bo'ladi. Qani bismillahirrohmanirrohim deb xonadonning ichkarisiga kiramiz. Mana bismillahirrohmanirrohim xonadonning ichkarisiga kirib oldik. Biz hozir xonadonning koridor qismida turibmiz. Har bir xonalarga koridor orqali kiriladi. To'g'rida mana sanuzelni ko'rayotgan bo'lsak, bu yerda vanna alohida joylashgan bo'lib, hojatxonasi alohida qilib qo'yilgan. Demak, remontlar juda ham chiroyli, zamonaviy turdagi remont qilib qo'yilgan. Pollarga ham laminat to'shalgan ekan. Hozir bularni sizlarga yaqinroq qilib ko'rsatamiz. Mana shunaqangi sifatli bo'lgan laminatdan to'shab qo'yilgan ekan. Demak, xonadonga mana shu eshik orqali kirib kelganimizda o'ng qo'limizda bu yerda kiyimlarni ilib qo'yadigan javon shkaf qilish uchun joy qoldirib ketilgan ekan. Bu yerda ham atroflar juda ham chiroyli qilib aboy qilib qo'yilgan. Elektr simlari, xonadondagi hamma elektr simlari o'zgartirilib mana shu xonadonga mos keladigan xavfsizlik jihatidan o'sha mis simlardan foydalanilgan ekan. Aslida 9 qavatli domning 3-chi qavatida turibmiz. Demak, xonadonga kirib kelganimizda bizda to'g'rida oshxona joylashgan bo'ladi. O'ng qo'limizda hojatxona joylashgan bo'ladi. Demak, chap qo'lga qayrilib o'ng qo'lga yuradigan bo'lsa, bu yerda juda ham katta bo'lgan zal, ya'ni mehmonxona qismi joylashgan bo'ladi. Mana bu to'g'rimizda esa sanuzel, ya'ni bu yerda vanna joylashgan, 2 metrga 2,5 metrni tashkil qiladigan juda ham keng vanna mavjud. Demak, chap qo'limizga to'xtaladigan bo'lsak, koridorda yana chapga yuradigan bo'lsak, bu yerda bitta bolalar yotoqxonasi va bitta kattalar yotoqxonasi joylashgan bo'ladi. Hozir ularni har birini bitta-bitta ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Xonadonga kirib kelganimizni ko'rgan bo'lsangiz, eshiklar va mana bu devorlardagi stavkalar hammasi MDFdan qilingan, juda ham chiroyli va mana shu xonadonga mos bo'lib turibdi. Pollari ham juda ham chiroyli ko'rib turganingizdek, laminatdan qilib qo'yilgan. Asta-sekin, demak, xonadonni ko'rsatishni boshlaylik. Biz hozir to'riga o'taylik, oshxonani ko'rsatamiz, so'ngra esa asta-sekin boshqa bir xonalarga o'tishga harakat qilamiz. Demak, to'riga o'tadigan bo'lsak, bu yerda oshxona joylashgan bo'ladi. Mana shunaqangi uzun bo'lgan oshxonani ko'rishimiz mumkin. Demak, xonadon mana shu oldi tarafida ham, domning orqa tarafida ham derazalarga ega. Ularni ochib qo'yadigan bo'lsak, xonadonda havo yaxshigina aynalib turadi. Oshxona to'liqoli yangitdan ta'mirlangan, atroflari ko'rib turganingizdek kombinatsiyadan foydalanilgan. Mana o'ng qo'limizda aboyni ko'rayotgan bo'lsak, bu yerda mana strojni shkaflar qilingan, kuxinni mebellar qilib qo'yilgan, fartuklari esa kafeldan qilib qo'yilgan. Demak, mana bu balkon qismining devorlari va xonadondagi hali bir ko'rsatadigan xonalarimizdagi ayrim bir devorlar minvatadan qilingan, ya'ni uning ustidan esa gips karton qilib ketilgan. Qishki paytlari xonadonga tashqaridan sovuq havo kirmaydi va xonadon doimo issiq havo, issiqqina bo'lib turadi va devorlar terlab ketmaydi. Shuning uchun minvata qilingan, so'ngra uning ustidan gips karton va ustidan esa kafel qilib qo'yilgan. Demak, kuxna mebellariga to'xtaladigan bo'lsak, ikkita bo'limga bo'lib qo'yilgan ekan. Mana bu yerda o'ng chap qo'limizda razdelishni stolik bo'ladigan bo'lsa, o'ng qo'limizda esa rakvina va bu yerda gaz pletani ko'rishimiz mumkin. Juda ham chiroyli bu mana shu mebellarning o'ziga xonadon egalari aytilyaptiki, 1000 dollardan ko'proq mablag' ishlatilgan ekan. Demak, bu yerda ham polga e'tibor bering, o'sha bu yerda ham laminatdan foydalanilgan. Undan tashqari mana turbalarga ham e'tibor bering. Bu yerda plastik turbalar o'rnatib qo'yilgan, ya'ni qishki paytlari mana shu plastik turbalardan davlat tomonidan beriladigan issiq suv mana shu xonadonga yetib keladi va chug'unli radiatorlar orqali xonani isitib turadi. Undan tashqari kuxnyani havosini tozalab turishlik uchun ventilyator ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Demak, mana shu eshiklar orqali kirib kelganimizda bizda hozir chap qo'limizda bo'lyapti, ugalok qilib qo'yilgan ekan, mana shu oshxonaga mos qilingan, ya'ni ovqatlanib o'tirishingiz uchun joy taxlab qo'yilgan. Mana shunaqa rakvinalar o'rnatilgan, suvlarning naporiga e'tibor bering, suvlar yaxshi napor bilan chiqib turibdi.
Mana bu ekranınızda ko'rib turgan televizorlar texnikalarini qoldirib ketiladi uy egalari tomonidan. Undan tashqari mana bunaqanki har bir xonaning o'ziga xos bo'lgan dizaynda bo'lgan MDF eshiklari o'rnatib qo'yilgan. Bu hozir oshxona tarafining MDF eshigi bo'ladi. Yaxshi, oshxona sizlarga ma'qul keldi degan umiddamiz. Endi esa koridorga qaytamiz va o'ng qo'limizda joylashgan mana bunaqanki hojatxonani ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda ham MDF eshigidan foydalanilgan. Atroflari juda ham chiroyli qilib, kafel qilib qo'yilgan. Demak, hojatxonada mana undan tashqari mana shunaqangi tahorat oladigan smesitsillar o'rnatib qo'yilgan ekan. Kichkinagina rakvinasi ham mavjud. Demak, hojatxonaning uzunligi to'xtaladigan bo'lsa, agar 1,5 metrga 1,5 metrni tashkil qiladigan hojatxonaga o'xshab turibdi. Demak, to'g'rimizdagi oshxona va hojatxonani ko'rsatgan bo'ldik. Endi koridor bo'ylab chapga yuramiz va o'ng qo'ldagi juda ham katta bo'lgan mehmonxonani ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana shunaqangi mehmonxona. Oho, juda ham chiroyli va keng ekan mehmonxona. Aslida mana bu joy oldin balkon bo'lgan, so'ngra balkon arka qilib ochib tashlangan va o'sha balkon qismining devorlariga ham mineralli vatadan foydalanilgan, ustki taraflaridan gips karton qilib, so'ngra esa mana shunaqangi juda ham chiroyli va mana shu xonaga mos keladigan, mehmonxonaga mos keladigan aboylardan yopishtirib qo'yilgan ekan. Demak, derazalarga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda plastik romlar o'rnatilgan. Ostlarida esa mana ko'rib turganingizdek radiatorlar mavjud. Undan tashqari podokoyniklari ham bor ekan. Mana bu derazadan Toshkent shahrining Sebzor ko'chasi ko'rinib turibdi. Mana bu Toshkent shahrining Sebzor ko'chasi bo'ladi. Demak, avtomobilingiz bo'ladigan bo'lsa, domning orqa tarafiga ham, oldi tarafiga ham qo'yishlik imkoniyati sizlarda bor ekan. Radiatorlarning soniga e'tibor bering, bu yerda 10 dan ko'p chugunli radiatorlar o'rnatilgan, ya'ni qishki paytlari ham xona issiqqina bo'lib turadi. Demak, devorlarning ichidan antenna vhodlari yetib kelgan ekan. Demak, bemalol bu yerga televizorni o'rnatib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Patolog qismlariga ham e'tibor bering. 2ta, 3ta urvinlar iborat qilib qo'yibdi. O'rtada juda ham chiroyli qandil o'rnatib qo'yilgan ekan. Atroflarida esa tochkin svetilliklar ham mavjud. Xonadan juda ham chiroyli ko'rib turganingizdek. Demak, xonadonga yaqin bo'lgan orientirlarni sizlarga tushuntirib o'taylik. Toshkent shahrining Sebzor ko'chasi. Mana shu dom joylashgan joyning yonida bog'cha bor, maktab bor, poliklinika bor. Undan tashqari Xasti Imom nomli madrasa joylashgan. Undan tashqari Chorsuga bor yo'g'i 5-10 minutlik piyoda yurib boradigan yo'lchalik uzoqlikda joylashgan. Undan tashqari metropolitenga tushamiz deydigan bo'lsanglar, bu yerda Chorsu metrosi ham mavjud. Aboylariga e'tibor bering, juda ham chiroyli ekan. Yaxshi. Mehmonxona sizlarga ma'qul keldi degan umiddamiz. Endi esa asta-sekin boshqa bir xonalarni ko'rsatamiz. Demak, koridor qismiga mana shu qaytib chiqqanimizda o'ng qo'limizda hozir mana xonadonga kirib kelganimizda chap qo'limizda to'g'rida bo'ladi. Vanna joylashgan bo'ladi. Vannaning uzunligi to'xtaladigan bo'lsak, 2 metrga 2,5 metrni tashkil qiladigan vanna ekan. Yetib o'tilgandek, hali bu yerda hali hech kim yashashga ulgurmagan, ya'ni uy egalari bu yerni 10 yil oldin sotib olgan va 20 ming dollar atrofida pul ishlatib, uyni juda ham chiroyli qilib ta'mirlab, did bilan remont qilib qo'yishgan ekan. Demak, vannaga to'xtaladigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, atroflari kafeldan qilingan, juda ham sifatli va mana shu xonaga mos keladigan kafeldan foydalanib qo'yilgan ekan. Juda ham chiroyli, yaxshi. Chap qo'limizda rakvina bor. Undan tashqari sterilli mashina o'rnatishlik uchun joy ham qilib qo'yilgan. Mana shu sterilli mashinalar ham xonadonda qoladi. Mana shu narxning ichiga kiradigan bo'lib turibdi. Demak, bu yerda biz hozir vanna qismini ko'rsatgan bo'ldik. Mana bu chap qo'limizdagi shkaf esa bu kiyimlarni ilib qo'yish uchun javon bo'ladi. Endi esa xonadonning o'sha kirib kelganimizda koridordan chapga yuradigan bo'lsak, bu yerda ikkita yotoqxona bor. Ulardan biri mana to'g'rimizdagi detski bo'ladigan bo'lsa, o'ng qo'limizdagi kattalar yotoqxonasi bo'ladi. Demak, bolalar yotoqxonasi 220 ga 4 metrni tashkil qilar ekan. Demak, hozir patolog qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. O'rtada mana shunaqangi qaddil va atroflarida tochkin svetilliklar qilib qo'yilgan. Juda ham chiroyli bo'lgan karnizni ko'rmoqdamiz. Mana shu pardalar ham mana shu xonaga mos qilib qo'yilgan. Derazalarga to'xtaladigan bo'lsak, plastik romlar o'rnatilgan. Ostida esa mana ko'rib turganingizdek radiator bor va radiatorning usti mana shunaqangi dekorativni korp bilan yopib qo'yilgan. Ya'ni bolalar o'sha qishki paytlari radiator issiq bo'lib turganida ushlab kuyib qolmasligi uchun. Aboylari ham bolalarning xonasiga mos bo'lgan aboylardan foydalanilgan. Xonadon sizga ma'qul kelmoqda degan umiddamiz. Endi esa kattalar yotoqxonasini ham ko'rsatishga harakat qilamiz.
Demek koridor böyle bir yana devam etmemiz. Bana bu çap kolumuzdaki balar yatakhanasını korsatken bulduk. Şimdi onge hayırlarımız. Bir de korut bir genizde haneler hamısı koridor orkali acaratıp koyulgen. Koridor orkali acaratıp koyulgen. Onge hayırlarımız var. Kottalar yatakhanasını korsatışta devam etmemiz. Bana şuna kadar kottalar yatakhanası mevcut. 2,5 metrge 5 metrini teşkil kıladigen kottalar yatakhanası. Bir de hem domnin aldığı karagen derazalar onatıp koyulgen. Aboyları hem bana şu kottalar yatakhanasıya mas kılıngen. Aboylardan faydalanıngen korut bir genizde. Demek patolog kısımları ham urvillarga ajratib qo'yilgan. Ortada mana shunaqanki mayda-mayda plafonlar, qandilchalar ham mavjud. Demek ki derazaning ostida bu yerda ham radiator o'rnatilgan. Ustki taraflari o'sha dekorativni korp bilan yopib qo'yilgan, ya'ni qishki paytlari qo'lni tegizib kuydirib olmaslik uchun. Demek hozir domning oldini ham ko'rsatishga harakat qilaylik. Mana shunaqanki domning oldi tarafı. Ko'rib turganingizdek, avtomobillarni qo'yish uchun joylari bor, bolalarni o'ynatish uchun joylari mavjud. Undan tashqari xonadonda konditsioner ham o'rnatilgan. Ko'rib turganingizdek, bir qancha do'konlar ham mavjud. Undan tashqari o'ng qo'limizda bu yerda ozgina yuradigan bo'lsak, poliklinika, to'g'rimizda esa bolalar bog'chasi joylashgan. Juda ham shaharning obod joylaridan biri hisoblanadi. Yaxshi. Bu hozir sizlarga ko'rsatganimiz kattalar yotoqxonasida mana shunaqangi 9 talik konditsioner ham o'rnatib qo'yilgan. Bularning hammasi xonadonda qoldiriladi. Demak, hozir xonadonni to'liq sizlarga ko'rsatishga harakat qilib ko'rdik. Xonadonning endi narxiga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda dannalarni yozib qoldiramiz, qayerda joylashgan va telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Xonadonning narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 66 ming dollarga baholanmoqda. Uygalariga to'g'ridan-to'g'ri qo'ng'iroq qilasiz, bu yerda maklerlar ishtirok etmaydi va xonadon egalari bilan mana shu xonadonni gaplashib, azginagina savdolashib olib sotib olishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Toshkent shahrining Shayxontohur tumani Sebzor ko'chasida joylashgan, juda ham o'sha shaharning markazida joylashgan xonadonlardan biri bo'ladi. Remontlari juda ham yangi, hali bu yerda ko'pchilik ko'p yashab ulgurishmagan, ko'rib turganingizdek, pastda hamma narsa yangi, aboylar ham, vannalardan ham unaqa foydalanilmagan. 3 xonali xonadonga, 71 kvadrat metrli 3 xonali xonadonga, xonalari razzelli xonaga va to'liq remontlari bitgan xonaga Toshkent shahrida 66 ming dollar baholanib so'ralmoqda. Uy egalari bu yerda hech qanaqangi maklerlar ishtirok etmaydi, to'g'ridan-to'g'ri bog'lanib, mana shu xonadonni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan Uzblock YouTube kanali va Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.